Xorazmda Ozodga prank. Olib keldim. Ukajonim. Shunday bo'lsa, baxtimga Ozod uyquni слишком yaxshi ko'radi. To'kilib ketmasa bo'ldi. Ey Xudo, o'zing kechir. To'kilib ketib qoldi. Achishyapti. Nima qildi? Quloq to'xta, qimirlama, qimirlama. Achishyapti. Terim shilinib ketadi. Nima qilmadim, ish qilib? Bir eslik o'chdi. Soat nechi bo'ldi? Жесткий bo'ladi, duvdi. O'zi Больницаga borish kerak. Bu chiqmaydi, mana qarang. Bu chiqmaydi bu. Voy, voy, voy. Yulib olsangiz, Yo, yo. go'shti bilan chiqib keladi. Yo, yo, yo. Ha, yo, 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 больницаga borish kerak, okey. Yurmayapti. Zajgalkada yo'q, deb o'yladim uxlayotganimda. Ay! Ay! Okey. To'xta, bunlarni ham chiqarib olish kerak. Yig'layapsanmi? Yo'q, okey, nimadir suraylik. Prank bo'lgandan keyin, shou bo'lgandan keyin shunaqa bo'ladi-da, to'g'rimi? Nima yig'layapti deb achinmayman-ku. Bas. Buxoroga ketamiz endi. Buxoroda ko'rasiz, okey.